qo'shnimiz ochligini bila turib, bizning qornimiz to'q holda, uyimiz issiq holda uyquga ketsak, iymonimiz mukammal emas ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. As-salatu was-salamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ammo ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz va muhtaram muslim.uz portalining muxlislari, qadrli mu'min musulmon do'stlar, birodarlar. Biz o'tgan suhbatimizda qo'shniga yaxshilik qilish haqida suhbatlashdik. Va suhbatimizni kelgusi dasturlarimizda davom ettirishni va'da qilgan edik. Allohga hamd bo'lsin, uzot bugun ana o'sha va'damizni amalga oshirishimizni muvaffaq qildi. Qo'shniga yaxshilik qilish dinimizning talabi, Allohning buyrug'i, payg'ambarimizning tavsiya va targ'iblari bo'lib, qo'shniga azor berishdan tiyilish har bir mu'min musulmon odamning burchi hisoblanadi. Qo'shniga azor berishning naqadar og'irligi haqida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan bir necha hadislar vorid bo'lgan. Jumladan Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda uzot marhamat qilganlar. Vallohi la yu'minu. Vallohi la yu'minu. Vallohi la yu'minu. Qila man ya Rasululloh? Qol allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Muttafaqun alayh. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qilyaptilarki, Allohga qasamki mu'min bo'lmaydi. Allohga qasamki mu'min bo'lmaydi. Allohga qasamki mu'min bo'lmaydi. Sahobiy ikromlar qo'rqib ketishdi. Kim ey Allohning rasuli deb so'rashdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'shnisining yomonliklaridan xotirjam bo'lmaydigan kishi deb marhamat qildilar. Bu hadisni Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu hadisda qo'shnisining azorlaridan xotirjam bo'lmaydigan kishi haqida, azor beradigan odam haqida gapiryaptilar. Agarda siz qo'shningizdan azor ko'rayotgan bo'lsangiz, undan sizni tinchligingiz, xotirjamligingiz u sababli yo'qolgan bo'lsa, doim xavotirda yashasangiz, demak gap u odam haqida, qo'shningiz haqida ketyapti. Agarda siz qo'shningizga azor beruvchi bo'lsangiz, sizdan u ko'ngli to'q bo'lmasa, ko'chada yurganda ham, ishxonada o'tirganda ham xotirjam bo'la olmasa, qo'shnim bir narsa qilmayaptimikin, uyimga kirmayaptimikin, ayolimga qaramayaptimikin, undoq bo'lmayaptimikin deb xavotirda yashasa, demak, gap siz haqingizda ketyapti. Alloh asrasin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning mu'min bo'lmaydi deganlari iymoni komil bo'lmaydi. Komil mu'min musulmon bo'lmaydi agar qo'shnisiga azor beradigan bo'lsa, qo'shnisi undan xotirjam yasha olmaydigan bo'lsa, deyaptilar. Hatto shariatimizda uy qurayotganda qo'shining uyga havo va quyosh nuri kirishiga to'sqinlik qiladigan darajada baland imorat qurishga, aynan imoratni qo'shni tarafga qurishdan ham qaytarilgan. Agar sizning qurgan uyingiz tufayli qo'shningizning uyiga quyosh nuri kirmasa, shamol kirmasa, shamol aylanmasa, toza havo aylanmasa, uylari zaklaydigan bo'lsa, devorlari sho'rlashadigan bo'lsa, siz unga azor beryapsiz. Ba'zi birlarimiz ikki qavatli uy qurganmiz, ikkinchi qavatidan bemalol qo'shnimizning hovlisi ko'rinadi. Bu ham qo'shniga azor berish hisoblanadi. Qo'shniga aziyat yetkazish hisoblanadi, chunki qo'shnimiz yon qo'shnisining baland binodan meni uyimni kuzatyaptimikin? Uyimda, hovlimda ayolim, qizlarim ish qilishadi, hovli supurishadi, suv sepishadi, kir yuvishadi. Ularga nazari tushmayaptimikin degan qo'rquvda yuradi. Xavotirda yuradi. Sizdan xotirjam emas u. Bu esa mu'min musulmonchilikka ham, go'zal axloqqa ham, yaxshi qo'shnichilikka ham mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Azizlar, qo'shnilarimizga azor berishdan tiyilaylik. Buyuk imomlardan, tobiinlardan bo'lgan Hasan Basriy rahmatullohi alayh aytganlar. Yaxshi qo'shnichilik qo'shniga azor berishdan tiyilish emas, balki ularning aziyatiga sabr qilishdir deganlar. Aynan shu zot Hasan Basri hazratlarining yon qo'shnilari xulqi yomon odam bo'lib, imomning uylariga hojatxonasini chiqadigan qilib to'g'irlab qo'yadi. Oradan yillar o'tadi. Hasan Basri hazratlari doim o'sha chiqadigan axlatlarni bir idishga to'plab,
o'zlari bir chetroq joyga tashlab kelardilar. Kunlarning birida imom betob bo'lib yotib qolganlarida haligi qo'shinlari xabar olish uchun, ziyorat uchun ko'rgani chiqadi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, imomning devorlari ostida uning uydan chiqadigan axlatlar uyumi turibdi. Ey Hazrati Hasan, mening bu azorlarimga necha yildan beri chidab kelmoqdasiz deb so'raydi haligi qo'shni. Imom 20 yildan beri deb javob beradilar. Shunda haligi qo'shni hali musulmon bo'lmagan g'ayridin odam ekan. Bu go'zal qo'shnichilik, bu mehribonlik, bu muloyimlikni ko'rib islom dinini qabul qilgan ekan. Ko'ryapsizmi azizlar, qo'shining azorlariga sabr qilish qanday natijaga olib kelyapti? Bir insonning islom dini bilan sharaflanishiga sabab bo'lyapti. Biz ham o'rnak olaylik. Qo'shnilarimizga azor berishdan tiyilaylik. Va aksincha, ularning azorlariga bardoshli, sabrli bo'laylik. Hadis shariflardan birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Sahoba ikromlardan so'raganlar: "Zino haqida nima deysizlar?" Sahoba ikromlar: "Zino Allohning harom qilgani, og'ir gunoh kabira hisoblanadi. Mutlaqo musulmonga joiz emas, u ishni qilish gunoh." ma'nosidagi so'zni aytishganda payg'ambar alayhisalom aytdilarki: "Qo'shningning ayoli bilan zino qilishing bundan-da og'irroqdir." Ko'ryapsizmi? Zino o'zi og'ir gunoh, gunohi kabira. Lekin qo'shningni ayoli bilan shu ishni qilishing gunohi yana ham og'irlashishini aytibdilar. 10 ta begona ayol bilan zino qilishga tenglashtirilyapti bu hadisda. Qo'shning ayoli bilan zino qilish. Va suhbatni davomida payg'ambarimiz o'g'irlik haqida nima deysizlar deb so'radilar. Sahoba ikromlar o'g'irlik harom, Alloh taolo uni harom qilgan deb javob berishganda, qo'shningning uyiga o'g'irlikka tushishing begonalarning uyiga o'g'irlikka tushishingdan 10 barobar og'irroqdir dedilar. Bu ham dinimizda qo'shnilarga azor bermaslik, ularga yomon nazar bilan qaramaslik, yomon ish qilmaslikka targ'ib bo'lyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak hadis shariflaridan birida qo'shnisi och bo'la turib, o'zi to'q holda uxlagan odam menga iymon keltirmabdi deganlar. Bu juda og'ir gap, tasavvur qilaylik. Qo'shnimiz ochligini bila turib, bizning qornimiz to'q holda, uyimiz issiq holda uyquga ketsak, biz iymonimiz mukammal emas ekan. Komil musulmon mu'min emas ekanmiz. Bu degani qo'shniga nisbatan beparvolik degan. Qo'shningizni dilini og'ritmayapsiz. Unga yomon so'z gapirmayapsiz. Ayoliga qaramayapsiz, uyga o'g'irlikka tushmayapsiz, yomon ish qilmayapsiz, lekin unga beparvolik qilyapsiz, loqaydlik qilyapsiz, uning holidan xabar olmayapsiz, ochligidan xabaringiz yo'q, yoki bilsangiz ham beparvolarcha bir kasa ovqat yoki bir burda non berishga yaramayapsiz, indamasdan loqaydlarcha uxlayapsiz, ko'zingizga uyqu kelyapti. Bu esa mu'min musulmonlikka mutlaqo to'g'ri kelmaydigan holat ekan. Loqaydlik, beparvolik shunchalik bo'lgandan keyin azor berish qanchalik darajada og'ir gunohligini tasavvur qilish hech qiyin emas. Azizlar, Alloh taolodan qo'shnilarimizga doim yaxshilik qilishimizni, o'zi bizga muvaffaq qilishini so'raymiz. Azor berishdan o'zi saqlashini so'raymiz. Qo'shnilarimiz ham bizga azor berishlardan tiyilishlarini, doimo qo'shnichilik aloqalarini go'zal tarzda olib borishlarini Robbul olamin ularga ham bizga ham nasib ro'za aylasin. O'zingizni ehtiyot qiling. Inshaalloh biz kelgusi suhbatlarimizda go'zal mavzular ustida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.